Assalomu alaykum, Behim Agro kanali ishtirokchilari, obunachilari. Bugun biz Innovatsiya vazirligiga kelganmiz. Bitta o'sha o'zini startup loyihalari bilan, keyin o'sha akseleratorda o'qigan bolalar o'zini har xil loyihalar, yangi o'sha g'oyalari bilan bitta katta ko'rgazmada ishtirok etishyapti. Juda ham ko'p odam. Biz ham o'zimizni o'sha o'zimizni loyihamiz bilan qatnashyapmiz. Hozimini shu Beruniy metroga yaqin Milliy universiteti to'g'risida joylashgan juda ham ko'p diplomatlar, boshqa tashkilotlardan kelgan odamlar, bitta o'sha ham investorlar ham bor. Hozir kirib ichkariga hammani bir-bir tanishib chiqamiz. Juda chiroyli qilib qurilgan zdaniya, yonida mana qizdaniyalar ham bor. Ishtirokchilar ham ko'p. Qatnashuvchilar ham ko'p. Ana sekin ichkariga kiraveramiz. Mana bitta yozib qo'yibdi, Innovik 22. Barqaror rivojlanish uchun yashil innovatsiyalar. Innovik 22. Innovatsiya vazirligiga kirganda shaqa chiroyli zdaniya qurilgan, aylanasiga qilib odamlar majlis o'tkazishyapti. Men loyihalar bilan tanishamiz. Mana mana shu 2-chi, 3-chi etajda tepalarda ham ko'rgazma o'tkazishyapti. Bu 3-chidagiga chiqib tashlashgan biz endi. Etga chiqib o'tirmaymiz. Bu yoqqa qilib ko'raveramiz, bu yoqqa kiramiz glavniy zdaniyasiga. Lekin juda qoyil. Har holda o'zgacha uslubda qurilgan joylar. Qani, mana ichkariga kiryapmiz. Kirganda bitta har xil ishtirokchilar, odamlar ko'p juda. Bitta mana suyak ekan. Xirurgiyada ishlatiladigan. Shunda har xil. Mana qishloq xo'jaligi ham bor bu yerda. Qishloq xo'jaligi sohasi bo'yicha, boshqa sohalar bo'yicha, texnika, robot texnika, juda ko'plab sohalar bo'yicha ishtirok etishyapti. Hozir hammasini tanishtirib chiqolmaymiz. Shu zarrlarni, kerakliklarni bizning sohamizga oid, qishloq xo'jalik sohasiga oid o'sha ishtirokchilar bilan, startapchilar bilan qisqacha tanishtirib o'tib ketishga harakat qilamiz. Mana bu yerda laboratoriyaning narsalari ekan. Elementarinchisi bitta in vitro chile. Initro usulda mana shunday ko'chat yetishtirishar ekan. Sardoba Sardoba Agro Holding. Xo'sh. Buni bo'lishli boshqa. Bo'pli. Zekir emas, anti bazalt. Buncha ishtirok etishyapti. Qasi NPK o'g'uvchilar bor. Mana qishloq xo'jaligi bo'yicha molochniy produktlar. Mana bu shaytonning suvlari ham shu yerda hammasi. Shu hamda NPKlarni ko'rgan edim. Mana NPK gelli, azot fosfor kaliyli, har xilida. Mana azot ko'p, fosfor ko'p, mana qaranglar. Azot 10%, fosfor 40, kaliy 10%. Mana bunisida azot 10 ekan, fosfor ham 10 ko'rdinglarmi? Kaliysi 50. O'sha vaqtda mana ko'ka ham bor. 3 20 NPKlari. Bular endi o'simlik suvda juda yaxshi eruvchan, yaxshi qabul qiladigan formadagilar.
Böyle endi çeliydi gele bu zehiri. O böyle nitrolin. Grand Estava. Bittiği hammasi o'zimizani milliy ishlab chiqaruvchilar. Tepada endi chetdan kelganlar bo'lmasa, asosan shu o'zimizda milliy ishlab chiqaruvchilar bular qilishadi. O mana bitta ham qaranglar, mana aminokislotali tarkibli asosan o'zimiz ishtirokchilar. O Doston chorva, endi nima ekan bu? Mosh bizga kerak emas ro narsa ekan. Hozir o'zimizni loyihani ham ko'rsatib o'tamiz. Mosh. Bitta odamimiz yerlari, laboratoriya, bitta ko'proq farmatsevtika. Hammas o'zimizni kela. Xo'sh, ko'rasizlar, juda ham vibr ko'p. Juda ham ishtirokchilar ko'p, har bir sohala bo'yicha. Xo'sh, bitta men hammasini aylanib ulgura olmaymiz. Xo'sh, bitta nima ekan? Mana Legolardan mana robototexnika, bu ham shu o'zining innovatsion g'oyalari bilan mahsulotlarimizga firmaligi. Ya, adashimmanmi bu ekan mana. O mana bosh bolalarga bu ya. Anaqa doskalar, o'z avtomatik uchadigan chiroyli innovatsion doskalar hozirgi kunda hamma maktablarimizga mana shu doskalardan o'rnatish kerak deb hisoblaymiz mana. Blogerlar yozadi-ku. Ha? Net smart. Do'stlarmi? Texnologiya imkoniyatlari. Xo'sh. O'zimiz ham loyihani ostiga ko'rsataman. Mana mana dorichalarimiz tabiiy dorilar, sedalar, bitta kunjut moyi, tabiiy urug'lari, vitaminlar, sink, mana hammasi imbir. Xo'sh, mana bular ham endi MPK-chilar, bular ham mikroelementlar hammasi oziqa. Immunitet, finish, böyle ikili elementliyken. Yani bu zane, işte startup loyihamize digi zane ustanovkamize avraş ile avraşı merak et. Adelam şiddet ozu. Peregorla omar vattı. O bitti. Asosiy fişkamize ortalı mana mana shu lampalar bo'ladi. Bular spetsialni fitolampalar spektri juda baland, 5-6 xil o'simlikni yetishtirish uchun mo'ljallangan podvoldami, uylardagi koridordami, kvartiralar uchun, undan tashqari bir xonaga qo'yib qo'yversangiz bo'ladi. Mana odamlar qiziqishini ko'rasizlarmi? Tushuntirib mana aytdi. Biz tushuntirib bergan edik, nima qanaqa? Bunga qarab bular ham studentlarga tushuntirib berishyapti. Loyiha haqida. Mana o'zimdan tushuntirib o'tib ketaman hozir azroq. O'zi bu ko'rganingizlar prototip mana asosiysi mana bunday bo'ladi. Hozir o'rtoqli mana bu ko'rib turgan loyihalar bizni Adel bilan Adel bir yil ishlaganmiz. O'zi rahbar shu Adel o'zi bu loyiha bo'yicha bitta aytib o'tdi asosiy fishka bu lampalar. Aytib o'tdim lampalar. Demak, asosiy fishkamiz bitta o'sha podvalda
xaridorda domlu uchun, har xil tashkilotlar uchun mo'ljallangan o'sha konstruksiya 4-5 xil o'simlik yetishtirish mumkin. Pomidor, bulg'or, qalampiri, bo'lsa mana bu yerda qulibni biz endi ikki qo'yganmiz. Buni har xil maktabda qilish mumkin. Bu endi prototip bo'lgani uchun shunaqa qaror varianti. O'zi asli mana bunaqa bo'ladi. Oynalarim bilan chiroyli bo'ladi. Shuni sotuvini biz yo'lga qo'yganmiz. Inshaalloh zakazlarimizni hozirgi kunda yomon emas. O'tiribdi, hamma o'zini uyida. Biz endi buni hozir donlari yo'q, meyvalari yo'q. Biz o'zimizni o'sha joyimizda tayyor meyvalari bilan qilib, o'sha matlada men odamlarga yetkazib beramiz. Masalan, bittasida bitta qulupnay bo'lsa, bitta pomidor bo'lishi mumkin, ikkinchisida yonida bodring bo'lishi mumkin. O'zi uyida hamma olib yeb mazza qilib o'tirishga arziydigan ustanovka. Qisqasi o'rtoqlar shunaqa gaplar. Endi men qisqachiroq qilishga harakat qildim. Yana ham keyingi mavzular kuzatib borsak, yana ham aniqroq, tiniqroq tushuntirib berishga inshaalloh harakat qilaman. Adelya ham qog'oz so'zi bo'lsa. Rustam все правильно рассказал. Мы готовимся. Это у нас крутой проект. Все, что вы здесь видели, это только начало. В дальнейшем у нас планируются более масштабные проекты. Так что следите за выпуском Рустама. Он потихонечку все расскажет. Пока.